barakalla. Ko'p yashang kelin. Baxtli bo'linglar Imronjon. Ah, senga chatoq ekansan-u. Iloyim, nima dedi? O'zlaringdan tinib-tinchib qo'sha qarib. Dohonasa, o'zlaringdan ko'payinglar. Sizlarda bolalar ko'p bo'lsa, ularda navarlar ko'p bo'lsa, o'sha ham xonadonda bir tinchligini alomati dedi. Baxtli bo'linglar. Nima dedi? Hamroh bo'lib tog'dek turishga harakat qiling. Erkaklar hammasi kuchli bo'lib ko'ringan bilan ayollarda yarimisi hammasida kuchi endi sabri. Ha, ayollar sabrli bo'ladi. Tinchlik omonlikda gap o'zingizda qolsin. Xursandchilik ham ozgina ko'z yosh bo'lgan taqdirda ham hammasi gap o'zingizda tursa, o'qilmagan kitob bo'lib doim baxtli bo'lasiz. Iloyim baxtli bo'ling. Qolganlar gap oqtarib topa olmay, sizni bilolmay sirli bo'lib yuravering iloyim. Sog' bo'lib, salomat bo'linglar. Qarsaklaringiz O'zbekiston xalq artisti Yulduz Usmonova. Seni bugun ko'rmasam bo'lmas.